Diqqat, shoshilinch xabar. Yana maska karantin rejimiga o'tamizmi? Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Koronavirusga chalinganlar soni bir kunda 2 barobarga oshdi. O'zbekistonda kecha 56 nafar fuqaroda koronavirus infeksiyasi aniqlangan. Shundan 52tasi Toshkentda. Sog'liqni saqlash vazirligi xabariga ko'ra, kasalliklar soni kutilmaganda 2 barobarga oshdi. Jumladan Toshkentda ham deyiladi ma'lumotda. Eng tezkor xabarlarni bizda kuzating. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmang.